Loyihalardan biri Alisher Navoiy nomidagi adabiyot muzeyi bo'lib, Adiblar xiyoboniga tutash hududda quriladi. Ushbu majmua muzey bilan birga ilmiy tadqiqot markazi, o'zbek tili, adabiyoti va folklori instituti, maktab va yotoqxonani o'z ichiga oladi. O'zbekiston Milliy bog'i yaqinida prezident kutubxonasi qurilishi ham rejalashtirilgan. U 4 qavatli bo'lishi, bir vaqtda 1400 dan ziyod o'quvchiga xizmat ko'rsatishi ko'zda tutilgan. Kutubxonada 1,5 millionta kitob saqlanishi bilan birga elektron adabiyotlar, multimedia mahsulotlari ham bo'ladi. Davlatimiz rahbari bu majmualarni qurishda eng zamonaviy texnologiyadan foydalanish, bilimsevarlarga barcha qulayliklarni yaratish bo'yicha ko'rsatmalar berdi. Taqdimotda poytaxtimiz chekkasida quriladigan Olimpiya shaharchasi loyihasi ham ko'rib chiqildi. Bugun Toshkent shahrida Alisher Navoiy Milliy bog'ida barpo etiladigan yangi kutubxona bo'yicha taqdimotni qildik. Ushbu taqdimotda kutubxonani umumiy konsepsiyasi tushuntirildi. Loyihachilar bilan ishlab oxiriga yetkazilgan loyiha taqdim etildi. Kutubxona jami 5 qavatdan iborat bo'ladi. 4 qavatida kitobxonlar uchun 30 ga yaqin o'quv zallari xizmat ko'rsatadi. Bir vaqtning o'zida 1420 ta kitobxonga kitob mutolaa qilish uchun o'rindiqlar bilan ta'minlangan. Bu kutubxonada biz ko'proq o'quv zallarini ilm, fan yo'nalishlari bo'yicha alohida bir o'quv zallariga ajratib chiqdik. Bugungi kunda mana milliy kutubxona misolida aytaman, juda ham ko'p kitobxonlar tashrif buyuryapti. Ikkita smenda ishlaganimizda ham, yangi kutubxonani ham ish tartibini ikkita smenda qilib ishlash rejalashtirildi. Kitob fondini shakllantirish bo'yicha ishlar olib borildi. Bugungi kunda 200 mingga yaqin kitobni, bu faqatgina milliy emas, balki xorijiy nashrlar ham bunda e'tiborga olindi. 200 mingga yaqin kitobni ro'yxati shakllantirildi. Shu kutubxonaning ochilishida albatta bu kitoblar bo'ladi. Shu bilan birgalikda davlat rahbari tomonidan yangi kutubxonada faoliyat olib boradigan mutaxassislarni ham ularni o'qitish, malakasini oshirish masalalari vazifa qilib qo'yilib berilgan edi. Bu bo'yicha ham ishlar olib borildik. Bugungi kunda 50 ta 35 yoshgacha bo'lgan yosh mutaxassislar ro'yxati shakllantirildi. Keyin albatta ularni o'sha sohaviy bilimlarini oshirish, sohaviy bilimli ko'nikmalarini bir shakllantirish maqsadida xorijiy kutubxonalarga ham o'sha safarlar uyushtirilar, xizmat safarlari uyushtiriladi. Shunaqa takliflar bilan chiqdik. Bu Rossiyaga, Yevropa davlatlarida, mana bugungi kunda Skandinaviyada mamlakatlarda, mana Finlyandiyani kutubxonalari juda ham ilg'or. Ularda ham o'sha xodimlarni malakasini oshirish masalalarini qo'ydik. 7 yoshdan 70 yoshgacha kitobxonlar tashrif buyuradi, intellektual bilimlarini oshirish uchun barcha sharoitlar mukammal. Bu narsani biz loyihalarga kiritganmiz. Kitobxonlar tomonidan so'ralayotgan jarayonlarni yangi kutubxona binosida hammasi e'tiborga olindi.